Assalomu alaykum. Onkologik kasalliklar haqida qisqacha ma'lumot beramiz bugun. Chunki bizda ko'p murojaatlarda onkologik kasalliklar deb kelishadi, lekin histologik xulosa tasdiqlanmagan fibroadenoma, mastopatiyalar yoki tugun adenomatoz tugun qalqonsimon bezda shu bilan murojaat qilishadi va menga onkologik kasallik qo'yishdi, menda rak deb tashxis qo'yishdi deb giperdiagnoz holatlari bo'lyapti. Shuning uchun men qisqacha aytmoqchiman. Har qanday saraton kasalligini, rak kasalligini qo'yishdan oldin biopsiya, histologik xulosa bo'lishi kerak. Va plus immunohistoximiya bilan u rak hujayrasi qaysi hujayralardan kelib chiqqan, epiteliymi, biriktiruvchimi, qaysi organdan kelib chiqqan, uni tasdiqlagandan keyingina rak degan tashxisni sizga qo'yishlari mumkin. Shuning uchun bu narsalar nimaga olib kelyapti? Giperdiagnozlar ba'zan ortiqcha bemorlarni Hindistonga, boshqa davlatlarga borishlariga sabab bo'lyapti. Histologiya xulosasi tasdiqlanmasdan turib, kerak bo'lsa 2-3 ta joydan histologik tekshirishni, o'sha blok biopsiyani kerak bo'lsa tekshirib tasdiqlash kerak. O'shandagina haqiqatan saratonni yoki rak kasalligini tashxisini qo'yish mumkin. Va ximiya yoki immunoterapiya, xirurgik tavsiya, adjuvan, neadjuvan ximiyoterapiyalarni keyin boshlash mumkin. Ikkinchisi, bu nimaga olib kelyapti? Inson ortiqcha stress, doimiy mana bunaqa tashxis rak qo'yishdi, saraton degan bu vahimalar afsuski bizni sog'lom hujayralarimizni ham o'zgartirib yuborishga sabab bo'lishi mumkin. Shuning uchun bu narsalarni sal tibbiy savodxonlikni oshirishni men maslahat berardim. Bemorlarimizga ham vahimani juda unaqa kuchaytirib yuborish kerak emas. Chunki vahimani o'zi yarim kasallik deyilgan. Keyingi mif deydimi? Onkologik kasalliklarda kistam bor, mioma bor, fibroadenoma bor. Vitaminlar o'stirib yuboradi deyishadi. Bu noto'g'ri. Naborot, vitamin D ni tanqisligi hozirgi zamonaviy tibbiyotda onkologik kasalliklarning ma'lum bir predposilkasi sabab bo'lishi mumkin. Shuning uchun vitaminlar, minerallar hech qachon onkologik kasalliklarni yoki mioma kistalarni o'stirishga sabab bo'lmaydi. Naborot, ularning defekti qanaqadir kasalliklarga bir nima bo'lishi mumkin. Shuning uchun defekturani doim to'ldirish kerak. Vitamin terapiya, minerallarni iste'mol qilib turish kerak. Keyin so'rashibdi, ishqoriy muhit sozlab qilish kerakmi? Shunaqa deb o'qidik deb yana savol berishgan ekan. Haqiqatan biz ko'pincha iste'mol qiladigan mahsulotlar kislotalik muhitga sabab bo'ladi. Shirinliklar, pirojnoy, non, oq non, ko'p go'sht iste'mol qilinsa, bu haqiqatan pH ning tushishiga va svobodniy vodorod ionlarini qonda ko'p bo'lishiga sabab bo'ladi va bu borib qaysidir ma'noda oksidativ stress deydi. O'sha ferment faolligini buzilishiga, natural killer hujayralarning pasayishiga sabab bo'lishi mumkin. O'shanda rak hujayralari diferensirovkadan chiqib ketganda ham immun tizimimiz bizni ba'zan ko'rmay qolish ehtimollari bo'lishi mumkin. Ya'ni surunkali kislotalik muhit. Bu zararli, lekin kuchli ishqoriy muhit ham zararli. Iskussuniy soda ichib turaymi degan savollar berishgan yoki qanaqadir ishqoriy muhitni kuchaytiraylikmi deyishgan. Shuning uchun bu ham tibbiy savodxonlikka borib taqaladi. Organizmda o'zida bufer tizim bor. Buni balansda ushlab turadigan kislota ishqoriy muhitni. Juda ham ishqoriy ham mumkin emas, juda ham kislotalik ham mumkin emas. Lekin afsuski biz ko'p iste'mol qiladigan mahsulotlarimiz, go'sht, shirinlik, boya aytganimizdek shakar mahsulotlari kislotalikni oshiradi. Bizda tabiiy sabzavot, meva, ko'katlar iste'mol qilib tursak yoki elementar limonni siqib nima qilsak ham, ichib tursak ham ma'lum bir darajada qonimizdagi balansni ushlab turadi va bu kuchsiz ishqoriy muhitga sabab bo'ladi. Shuning uchun biz tavsiya qilmaymiz. Onkologik kasalliklarni oldini olish uchun soda ichib yuraymi yoki onkologik kasalligimiz bor, biz shunaqa kuchli ishqoriy muhitlarni sozlab qiladigan preparatlarni iste'mol qilaylikmi deganda yo'q. Biz o'sha
balansni ushlab turishimiz kerak va dietadan maksimal chiqarib olish kerak o'sha shirinlik, tez hazm bo'ladigan uglevodlarni. Bu ham afsuski o'sha tibbiy savodxonlikka borib taqaladi. Yana savol berishgan, muzlik vanna onkologik kasalliklarda foydalimi? Biz onkologik kasalliklarda muzlik vannani tavsiya qilmaymiz. Bu qo'shimcha qanaqadir asoratlar kelib chiqishi mumkin. Tromblar bo'lsa, tromboemboliya va boshqa asoratlar, lekin sovuq dush foydali. Buni sog'lom odamlar ham profilaktika uchun qilsa bo'ladi. Boshlanishda 30 sekund, 40 sekund davomida sovuq dushni nima qiladi? Qo'llaydi. Keyin ko'paytirib borish mumkin. Ideal 2 minut davomida. Iliq suv bilan boshlab, keyin o'sha 30-40 sekunddan 2 minutgacha cho'zsak bo'ladi. Bu o'sha kratkovremenniy, qisqa muddatda vazokonstriksiya beradi. Butun nima organizmdagi qon tomirlar torayadi, keyin yana kengayadi. Bu mitoxondriyalarning faolligini oshiradi. Haqiqatan sovuq dush immun tizimini oshiradi. Muzlik vannalarni haqiqatan chiniqqan odamlar, etap-etap sog'lom odamlar qilsa bo'ladi. U yurak qon tomir, insult va boshqa kasalliklarni o'tkazmagan bo'lishi kerak. Albatta etap-etap bu muzlik vannalarni ham o'sha qo'llab tursa bo'ladi, faqat birdaniga emas. Bu sovuq dushdan boshlashni tavsiya qilamiz. Shunga o'xshash foydali ma'lumotlarni xudo xolasa keyingi postlarda yana joylab boramiz.